Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Shah Buldrop. Xo'sh, bugun 1000 ta coinga open case qilamiz. Ну, boshladik. iPhone'da video ulatdim, suvga tushib ketdi, jalab pizdes chiqib qoldi. Nima ham deymiz, qani gaz? Voy, bilet bergan narsa. Sizga gandon bilet. Bitta yangilab uramiz. Sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Bilet K bo'lib qoldi. Mana shuni qilsanglar ultimatelar chiqadi-yu. Mana shu yerda mana shuni qilib bittasini tanlaysizlar, bitta bosasizlar. O'tib beradi, qaranglar, javob. Ye, harom, to'xtab qoldi-ku. Ey, ko'tagan. Hazillashuvdim. Boshidan bitta riskmi? Gazmi? Bitta ana shuni ochib yuboraylik. Вообще dil ketdi-da boru. Ana shuni bitta berib yuborsa, хотя mana shuni bersa ham pichoq 6%ligini. Ну, aytganimdek. Зато 1000 balansga qaytib oldik. Pastlarga tushib, hamsterdan yuqori haftada 3 tali bosib yuboramiz. Kontrakt qilamiz. Bular shovqinga e'tibor bermaysizlar, ko'chadaman, o'tiribman. 25 25 ta. Case emas, endi esimga keldi. Box deb yozasizlar, короче, epic ham emas-da, normalnisini tanlab, masalan, mo 180 tona bitta bosasizlar. O'tib berish shansi bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Nima deb edim men? Yo'q. Mendan taktikani so'raydi, onasini emsin. Kim? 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 Endi nima ochamiz? Mana shundan 3 talik bosib yuboraylik. Ye, bile. 207 ta coinga qani gaz. U 193 ta. Ye, bu jalabman deb qoldi. Короче, hech kim qilmagan ish. Hammasini bitta narsaga aniqlamiz, короче, mana shunga. Ya 6%. Tinchgina sotaveraylik. 177. Mana shundan ham ochaylik. Nima u boy deb o'ylayaptimi Zaynab? Kichik hafta ochaveraylik. Nechiga ochdim? 140 ga ochdimmi, jalab? Короче, создать kontrakt. Ye, qarib bilet. Короче, hech kim qilmagan ish. Tushib qolsa o'zimga foyda, tushmasa pizdes. Короче, gaz 12% bilan. Ye. Yo'q, qoldi. Qarib bilet. Boshida pizdes qo'rqitib qo'yadi-da, bile. Tushadi deb o'yladim, to'g'risi. 3 talik yuqori hafta bosib olamiz. Yana kontrakt qilamiz. Gaz 17 tikib figna narsa beradi, bilaman baribir. Yana 184 ga nima qilamiz, короче. Nima deydi? 17 beribdi. 17 o'zi 17 tikuvdim. 184 ga. Yo'q, 184 emas, chicha pastrog'iga qo'yaylik, 94 ga. Bosamiz, короче. Ana ko'rdilaringmi bolalar, nima deb edim? O'tadimi? O'tadi. Kerak. Конечно, Azex taktika naxu. Ey, Shah taktika. Mana shu sneakersdan videoni 4 minutlik bo'pti. Billa, ko'ryapsizlarmi? Bu pas 65. Normalniysidan bitta по-братски. Voy, jalab, normalmi? I. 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 Mo, i, i. Mo foizni ko'ryapsizlarmi? Unday bilan asam buzyapti. No, bir 20 minutlik video qilsam kerak. Короче, o'zbek poxoy naxoy deganda, mo bitta monday qilamizda. 4% qani ketdik. Bersa ber, bermasa o'zi biladi. I, monday qo'rqitadi. Onasini tushib qoladiganday chala pizdes. Xulchadi. Narvon o'ynaymiz. 25.96. Uchtali. Mana shu yerda bor. Mana shu yerda. Ko'ryapsizlarmi bolalar, bilaman-da. Bila, bu pas 70, 66 qilishim kerak. Ana shundan bitta golmi? Pizdes ko'p mifikdan o'tadi, ishaninglar. Pizdes, ozman qaranglar. Hammasi почти mifikdan o'tadi-da, tufta narsa tushib o'tiradi. Beril, starterga xuy beradi. Chunki 17%. Jala. O. Moni bersin, bilaman, akamni bersin, qaniydi. Moni bersin, 4 minglik moni bersin, jala berilan beradim. No figna. Mercedes 8 ochib ko'ramiz, короче. Yi, xari 13% qilib qo'yibdi, ana shuni bersa kerak. Aytdim-ku, jala 13%. Aptinga sizga poxuy naxuy. Sikdim naxuy. 1200 ga upgrade qo'raman. 6 minutlik bo'ldi, halitdan azart. 13% degan beraverish kerak degani emas-ku, Zaynab. Poxuy ketdi. Bismillah. I. I. Bla. Yur yur yur. Yur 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 yur. Voy jala. Aptinga sizga haromi. Guldiropingga ham qo'tog'im, o'zingga ham qo'tog'im, turqingga ham qo'tog'im jalab. 23% li narsangga sizga o'zasi buzilib o'tirgan payt. No, video 7 minutlik bo'ldi. Hammalarga xayr. Ye, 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 yur, yur, yur. Voy, bil. E, e. Voy, voy. E, si, e. Voy. Ye, bilat. 30 ming qilib bolalar bu pastda. His qilyapsizlarmi? 30 ming. Voy, jalab. Kambekda yetimi? Naxuy, Azex. Bilat, Azex deb kalla o'rnashib qo'yibdi bolalar. Yangi nik. Shah. Bola kim mana shunday kambek qilib keta oladi yo'q joydan kim? Aytinglar, конечно, Shah. Yi, mana shu нормальный. 243 gandon. Ko'rdilaringmi? Jalab 4% da tushib qoldi-yu, bila. Короче, buni endi necha qo'yamiz? 6, короче, ana shu summaga qo'yaman-da. Mana shunday qilib bitta bosam ham po'xuj bersa ber bermas. Qoldi menimcha deb o'ylabman. Da. Короче, 29.7. 3% yana bitta berib yuborsam jinni ish bo'ladi. Voy bila qoldi-da. Sizga shuni jiddiy o'tib ketganda bo'ldi deydi berardi. Mana shu musor kesdi, ochmayman qaytib. Xo'sh. Ochamiz. BMW M5 вообще musor keys ochmanglar. Pele ochib ko'ring. Naxi. Nima keys? Ana shu yerda ochamiz, короче. 777 ga вообще jinni. Jinni ish. Qani bismillah. 6% ekan mana shuni ber. O't faqat 596. Yana bitta poxu yetadimi? Hech yetmaysiz qolar ekan. Zaybal yumpinga ske naxuy. 19, короче. Ko'ryapsizlar, pizdes comeback qildimmi, jalab. Mana shuni bersa yana bitta ochaman. Ну, конечно-da bu. Beradi-da, ko'ryapsizlarmi? Jalla upgradedan foyda-da, unday narsadan foyda yo'q, bolalar, ishonaveringlar. Chiqib yedirvorma, bir normalniy ber. Akam nechi pul ekan? 2000 berishi 0 necha? M16 to'g'ri. Naxi asam buzadi. Sizga aten qiladimi, bile? Agar shunda ham hozir tushib qolsa pizdes. Bulpas ko'tarishim kerakda lekin, бля, пиздец bor-ku. 4% ko'ryapsizlarmi bolalar? Uncha-muncha odamda bermaydi. Gaz aylan, bratan. Pavratski aylan. Бля, 52 tushsa mana geyman naxuy. Men mujikcha kelib geyman, g'irt gey bo'laman, bir isqirt bir. Ha. 349dan bosib yuboramiz. Jalab o'tgan safar shunday mana shular bittasini bosgandim, ana shular berib o'tiribdi-da, Zaynab. E. Bolalar kimda mana shunday omadli open case? Kimda yo'q? O'zinglar aytinglar, Zaynab. Billet. Конечно, Azexda bolalar. Ey, shaxt. Zaybal. Nikinga sen qarabdi 152. Ye, ye, voy jal, yo'q, ye. Voy bil, ya, jallo. E, qiylar ey jalab. Kim kimda mana shuni open case? Leonda deysizlarmi? Mana shundan bitta ochib ko'raylik по-братски gaz. Mana shu MK tushib qolsami 0.9%. Fams 17% mana shuni bersa kerak. 34. Basharingga xarib. 1200 ga gaz. I. 1200 ga 0.01% qilib qo'yganman. 29 ekan gaz. Qani. Iltimos, по-братски sharmanda qilma. Sharmanda qilma, buldirib. Yana ikkita yur. Xarib, gandon jalab. Chicha balans topaylik, yana 999 likdan ochib ko'ramiz. Bo'lpas nechi? Voy bila, ozgina qolibdi. 82.2 99 82.2 Naxi 8 bo'lib qoldi. 82.2 2.2 99 ga 97 100. I. Gandon. Короче, да, bu Bu pas o'tmabdimikan? Qancha bor? 350 bo'lsa. Mana shuni ko'ryapsizlarmi bolalar? 70% da bermayapti-dan jalab qayerda bir. Garchi yana 30 da 184 ga upgrade qilamiz. Yangilanadi. Yangilab yuboraylik. 13 minutlik bo'libdi video. Bu pasni ham ochib yuboramiz, poxoy. Bilet nima bu zaryad olmay qoldi. Box. Nima desam bo'ladi? Короче, epik narsa-ku, o'shanga berish shansi katta bo'ladi-da, tushunyapsizlarmi bolalar? Chust qilyapti miyanglar. Bilet to'xtab qo'ygan qaranglar-da. Shuni 3 ta yuragi to'xtab qoladi bilet. Lekin jinni tushirib qo'ydi majala. Naxi, короче, 777 likdan yana bitta bosib yuboraman. BMW ochaylik mayli. BMW M5 F90. O'zim BMW fanatman, lekin o'tgan safar ochdim, mashina beryapti, qaranglar. 200 300 necha edi? Mo ko'ryapsizlarmi? Xaribda 500. Короче, 23 ta mana shuni ochib yuborishim kerak edi, 500 bermasdi, bilat. Qo'rqitmanglar. Unda onasini emsin yuryapti. Короче, hech kim qilmagan narsa. Короче, bulpas nechi? Nechi qo'ygan? Ush. Ну, jicha ochib ko'taradi. Kichik hafta 5 tali пропустить. 410. Pulpas ochdimi? Bitta mayda o'ndan ochib olsam bo'ldi ekan ikkitali. Iye. Xuyet. Shu qotmasin ekan Zaynab. Короче, bolalar, hech kim qilmagan ish. Qaranglar. 150, 400, 772. Videoni oxirida jinni ish, короче. 4000 balansga объект qo'raman, короче, mana yozamiz. 4000. Xuy. Tushsa пиздец. Ha, yo 17 3000 qilaylik. Zaynab. Yaz bismillah. Ketdi qani. Voy. Voy jala. Iltimos, по-братски buldirib. Voy гандон, bitta yurganda bor-ku. Sizlar bilan Shah Buldirop bo'ldi. Короче, video tugadi. Hammaga xayr, like, подписка bosib qo'yinglar. Keyin eng omadli promokod simple. Ana shu, короче. Keyin yangi akkaunt ochib qilsanglar, кейс beradi. Hammaga xayr. Like va obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin.